Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz vatandoshlar. Sizlar Farruh Abdullayev kanalini kuzatib boryapsizlar. Albatta sizlar bilan men Farruh Abdullayev. Hozirda biz ajoyib moykada bo'lib turibmiz. Ushbu moykada motorlarni, mashinalarni sifatli qilib yuvib, hamda chiroyli qilib yuvishadi, hamda gilam xizmatlari ham bor ekan. Eng qizig'i narxlari 25 ming so'mdan. Har birini to'qoy tumanlari bilan tachirlarni, udarlari ham zo'r, kelib foydalanishlari mumkin. Ushbu avtomoykaga kelgan mijozlar uchun mana bundoq chiroyli kutish xonalari ham bor, televizorlar mavjud ekan. Shaxmat, shashka bemalol o'ynab, mashinalarni kutib, chiroyli yurib ketishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Xormay aka, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Aka, Kakras moykani reklama qilgani keluvdik. Sizning mashinangiz papal bo'lib qoldi, aka. Sizcha mashinangiz reklamaga chiqdi, qarshi bastirsiz? Hamma yo'q yaxshi. Qalay sifatlariga, aka, nima deysiz? Yaxshi, pulingizga arziydi. Pulni arzonmagan. Hamma bo'lsa endi. Pulu arzon, demak. Tavsiya qilaman. Kelib bemalol mashinada hamma narsa. Mashinani ko'rib chiqdi, sifatlari qanday? Yaxshi yuvishlari. Kelarigacha hamma yo'q bor. Yaxshi narsa. Aka, rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, yaxshi bo'ldi.